Assalomu alaykum, qaddiva qadri baland obunachilar, sog'omon yo'qsizlar. Qisqa tanaffusdan keyin xudo xolosa yana o'z ijodlarimizni boshladik. Boshlanishimizda xudo xolosa 4 kundagi yangiliklardan boshlasa qaror etdikgina o'zlarimizning 4 kunda yangi konstovar do'koni ochildi. Xabarlarimiz bor, 1-2 marta chiqardik buni. Endi xudo xolosa qo'ldan kelgancha bu yerda aksiyalar bo'ladi ekan. 15 iyul kuni ochilish marosimi bo'ladi ekan. Shunda ajoyib bir aksiyalar bo'ladi ekan. Shuni video davomida donishtirib o'tamiz. Adresiga keladigan bo'lsak, adres ham videoning oxirindan edan kirib kelish kerak emasini ko'rsatamiz. Qoraqalpog'iston Respublikasi 4 yil bozorinda. Bitoya texnikami? Bitoya texnika ko'chasini. Videoning oxirini ko'rsatamiz xudo xohlasa. Hozir aksiyalar bilan boshlaymiz endi donishtiramiz. Assalomu alaykum, Mumbulayev Sotob aka. Bir de o'tgan safar videoda ko'rsatib o'tildi hammasi. Vajlar, no, bir de bog'chadan boshlab ta o'qituvchilarga kerak bo'ladigan hamma narsa bor. Konstovar bo'ladigan bo'lsa hammasi bor, hali yuklar keladi. Shu munosabat hozir savdo bo'lib turibdi, lekin hali biroz yuklar bor ekan. 15 kuni rasman ochilish marosimi bo'ladi hozir. 15-iyul kuni 2024 yil. Endi xudo xolsa, assalomu alaykum yana bir marta. Siz o'zingiz donishtirasiz-ku aksiyalar bilan hammasini. Bir de no borligini hammasi kanallarda aytib o'tildi, donishtirib o'tildi, to'g'rimi hammasi? Endi kanallar xudo xolosa aksiyalar bilan qisqacha donishtirib qo'yamiz, keyin 15 kuni ham bir video chiqarib beramiz xudo xolosa. Davomida ko'rsanglar bo'ladi. Sizlar mikrofonni berayin men. Bedayna. Açılışımız günü xudo xolosa 100 ming so'mdan ortiq savdo ishlagan xaridorlarimizga shu ikki vibrimiz qo'shib beriladi. 12 lik turqalam va akvarelimiz. 100 ming so'mdan ortiq savdo ishlagan xaridorlarimiz. Endi ular nima ular kiradi 100 ming so'm deganda? Masalan, sizlarda basseyn bor, keyin bir qog'ozlar bor, shuna konstav. Yo'q, faqatgina maktab o'quv qurollaridan savdo ishlagan xaridorlarimizga qo'shib beriladi. Konstavardan, basseyn va qog'ozimiz o'zi Optim Senada o'tgan safar ham aytib o'tdik 37 mingdan bizada. 37 ming. Shuning uchun qog'ozimiz bilan va basseynlar unga girmaydi. Masalan, ayrim xo'jaliklarda 2-3 tanadan o'quvchi bor. Shular masalan savdo ishlasa, aniq 300 ming, 400 mingdan ham o'tib ketadi. Buni katta savollarimizdan olishlari mumkin. Bu 100 ming so'mdan ortiq savdo ishlagan xaridorlarimizga qo'shib beriladi. 100 ming so'mdan ortiq. Bu naborimiz 200 ming so'mdan ortiq savdo ishlagan xaridorlarimizga qo'shib beriladi. Damay qalam, oddiy qalam, plamaster, yong'ich, o'chirgich hamma nabori bor. Buni o'zi sotuvdan qancha so'mda indiradi? Sotuvda 35 ming so'm turadi. 35 ming so'm turadi, 35 ming so'm turadi sotuvda. 200 ming so'mdan o'tgani uchun 200 ming so'mdan o'tsa, buni qo'shib beramiz. Agar 300 ming so'mdan o'tsa, bu variantimizdagi podarkimizni qo'shib beramiz. 300 ming so'mdan o'tsa. Plamaster, bu yinglani oddiy holatda kelib turadi. Ixcham bo'lib turadi degan. Bo'lib turadi, qapqaq ham bor buni. 300 ming so'mdan ortiq savdo ishlaganimizda. Bu naborimiz esa 400 ming so'm va undan ko'p savdo ishlagan xaridorlarimizga qo'shib beriladi. Bu o'zi 65 ming so'm sotuvda. Sotuvda 65 ming so'm bor. Hamma narsasi bor. Hamma narsasi bor ekan buni. Shu konstavardan 400 ming so'mdan ortiq savdo ishlagan xaridorlarimizga qo'shib beriladi. Buni muddati bormi endi? Muddati endi 3 kun qo'yamiz deb rejalashtirib turibmiz. 15-i, 16-i, 17-inchi sanalar kuni 3 kun aksiyamiz davom etadi. 3 kun esa shu bog'lar narsa savdonchadan boshlab netib boshlasa, sotuvchidan boshlab hozir ham savdo o'tib ketdi azonda masalan. Azonni 8-dan boshlayveramiz. Azon 8-dan. Shu 15-i kuni ham 8-dan boshlab kelsa bo'ladi. 15-i kuni ham. Ish vaqti 8-dan boshlanadi. 8-dan boshlanadi davom. 8-dan boshlab. Ona sizlarga yana bir sekret aytib o'tib ketamanda. Masalan, bir xo'jalikda men aytdilar-ku, 3 tana, 4 tana derlar-ku, o'quvchi bo'lishi mumkin masalan. Sizlar qo'shnilaringiz bilan gelib turib, masalan, bir odam 2 tana gelib turib olib kelsanglar ham bo'laveradi. Farqi yo'q uni. 100 ming so'mdan yo 400 ming so'mdan o'tsa bo'ldi. Qo'shningizning bolalariga aytganda, ular kim bir bo'lib turib xaridat turib, podarga olib ketinglar. To'g'rimi? Na farqi bor, to'g'rimi? Shu 100 ming so'mdan 200 ming, 400 ming so'mdan o'tsa bo'ldimi? To'g'ri. Farqi yo'q. Mana shuning ham nalari bor, sekretlari bor, gelib turib bemalol shundan konstavarlari xaridada bo'lsanglar bo'ladi. Aytib o'tganimizdek, o'qituvchilar uchun ham bir ish qurollari bor. Bemalol kelib olib kelsanglar bo'ladi shu yerda. Bog'cha aynan bu yon tarafda ko'rib tursizlar. Bog'chalar uchun ham vajlar bor. Endi xudo xolosa 15 kuni kelib turib, ochilish marosimini bir ko'rsatamiz. Hozir endi adres tushuntirib o'tamiz. Boshlasa, xudo xolosa adres tushuntirib boshlaymiz. Ko'rib turganingizdek, Optimda bo'lib turibdi. Haqiqatdan ham Optim sizlar uchun bilasizlar, eng arzon yerini topishga harakat etamiz. Eng arzonini topib degan umidimiz, boshqa yerlarni solishtirib bemalol kelsanglar bo'ladi. Haqiqatdan ham o'tdim. Endi adres tushuntiramiz. Aytib o'tganimizdek, bu yerda Qoraqalpog'iston Respublikasi 4 yil tumani 4 yil bozorimda
Dan taraftan giraban bolsan da gel Mio Bazar'dan girip girersin. 155. etlikten girersin de ben akara. Yine. Bir tavuğu çılan köşesi de white olarak gendi. Yine. Dan taraftan gelsen yine şu. Özbekistan isteyen iki taraftan şu girip girersin de. Dan tarafımızda ise Bursat kadar olsa. Dolar ise kadar olsa size köpü adam düşünüyordu. Şuradan girip girersin de. Üçüden yine strelike bilen plakat yapışılıp tuttu. Göz atıp tuttu. Ne akara ki çıkarak iki taraftan. Plakatta yazıp tuttu. Optum narklarla kansta var. Bize gidip biz gençlere bu kötü birileri burç atıp azaltı yine maşallah. Yani, burç atıp azaltı yine. Evi de Vahap Kuramızın dikanı var yine, lider. Şu anda ötkeresi de bir plakatı gösterdiğimiz yine Optum Kansta var. Sorun işte. Nömer 66. Şu an karak bitemiz yine. Ben tarafa karak geçsem yine indi. Burç atıp kadar vazadan girip keresi de. Akif ötkenemizi kalk katlanan Optum narkta. Bir tane kağızın gözünde 10 bin som razı hissetti. Şimdi başka nesilerden tesavvürat arasında gelip durup başka nesilere saçlık görseyle bol adı. Ben tarafımız burç atkiler bazı yine. Burç atkiler doğru girip gelesiler. Şunun içine paylaşsalar yani plakada gözlerini düşerdi. Sireki gözler tuttu 10 tarafa kadar yürüyüşler. Kadın yurttaşlar, bugünkü videomuz şundan ibaret idi. Yeni bir mertte Kansta vardı ki andaki kalamız. Sile üçün hizmetlerimiz. Gele var esnilerde kudaya halasa. Yetkezgen vakfanıza razı olunlar. Kim videolarda görüşmeyeceğim.